Chunki ko'zimizga unaqa ko'rinmaydi. Dunyo bunaqa qisqa tuyulmaydi. Alloh taolo buni juda ham bir qisqa degani bilan qoliydi masalan oyatlarda keladi, juda ham qisqa deb keladi, lekin bunaqa qisqa tuyulmaydi bizga. Qiyomat kuni qancha yashadinglar bu dunyoda desa, bir kun, yarim kun deyishadi yoki bir soat deb keladi ayrim oyatlarda. Bir soatdek tuyulmaydi bu dunyo bizga. Lekin u kuni, ya'ni ko'zlar ochilgan kun, odam uyg'onadigan kun borda, ya'ni qiyomat kuni. Bu kuni aniq bilamizki, bu dunyo qisqa bo'lgan ekan. Demak, ko'rgan narsalarimiz, biza his qilgan narsalarimiz, buni hammasi haq emas. Bunga ishonib aldanib qolmaslik kerak. Agar vahiyga to'g'ri kelsa haq, vahiyga zid kelsa, bu botil bo'lib chiqaveradi. Al-Hamid ismini biz o'rganishligimiz shuning uchun nihoyatda bizga muhim. Nafaqat o'rganish, buni hayot davomida kundalik ravishda qalbga singdirib borish kerak. Shuning uchun zikr mana ko'pchilik